assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugun biz sizlar bilan estetika fanning predmeti maqsadi va vazifalari mavzusini imkon qadar ko'rib o'tishga harakat qilamiz bugun biz siz bilan ko'rib o'tadigan masalalar quyidagilardan iborat birinchisi estetika fanning obyekti va falsafiy mohiyati ikkinchisi estetika kategoriyalarining an'anaviy va zamonaviy tasnifi go'zallik va uning muqobillari uchinchisi ulug'vorlik kategoriyasining falsafiy mohiyati fojiaviylik kategoriyasi to'rtinchisi kulgililik kategoriyasi estetika kategoriyalarining o'zaro aloqadorligi endi biz sizlar ian estetika atamasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak estetika atamasi yunoncha estetikos yoki e, nemischa estetik so'zlaridan olingan bo'lib his etish sezish his etiladigan degan ma'nolarni anglatadi estetik qarashlar tarixi bundan uch yarim to'rt ming yillik tarixga borib taqaladi ammo uning fan sifatida shakllanishi faqatgina 18 asrga kelibgina to'g'ri keladi ushbu atavani birinchi bo'lib olmon faylasufi aleksandr Baumgarten 18 asrda ilmiy muomalaga kiritadi u ushbu atavani qo'llashda boshqa bir olmon faylasufi Leibniz ta'limotiga asoslanadi Leibniz ta'limotiga ko'ra inson ma'naviy olami uch bosqichda olib o'rganilishi kerak ular birinchisi aql idrok olami ikkinchisi iroda ixtiyor olami uchinchisi his tuyg'u olami aql idrok olamini o'rganuvchi fan sohasi bu mantiq bo'lib hisoblanadi iroda ixtiyor olamini o'rganuvchi fan sohasi esa etika ya'ni axloqshunoslik fani bo'lib hisoblanadi lebnis nuqtai nazariga ko'ra uchinchi katta olam bu his tuyg'u olami bo'lib o'n sakkizinchi asrga qadar ushbu olamni o'rganuvchi fan tarmog'i mavjud bo'lmagan shu ta'limotdan kelib chiqqan holatda aleksandr Baumgarten insonning ichki his tuyg'ularini o'rganuvchi fan sohasi sifatida yunoncha estetika atamasini ushbu sohaga nisbatan birinchi marta qo'llaydi va yangi estetika fani vujga kelganligini ko'rishimiz mumkin o'shanga qadar esa estetik qarashlar asosan e, ilohiyotshunoslik nuqtai fanlari tarkibida qolaversa falsafa fani tarkibida va boshqa san'at sohalari tarkibida qisman o'rganilganligini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi bugungi kunga kelib esa estetika fan tarmog'i nihoyatda kengayib borayotganligini ko'rishimiz mumkin jumladan bugungi kunga kelib yangicha estetikaning fan tarmoqlari dizayn estetikasi texnika estetikasi tabiat estetikasi mehnat estetikasi sog'lom turmush estetikasi kabi bir qancha sohalari vujga kelayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi estetika fanining bosh tadqiqot obyekti bo'lib go'zallik hisoblanadi uning predmeti esa predmetini esa estetikaning qadimdan <coughs> demak vujudga kelgan estetik qarashlar tarixi san'at sohalari va ulardagi o'ziga xos bo'lgan kategoriyalarni tashkil etishini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi har qanday fan sohasi bevosita uning kategoriyalari bilan bog'liq bo'lib hisoblanadi xuddi shunday estetikani ham o'ziga xos bo'lgan mohiyatini ochib beruvchi o'ziga xos kategoriyalari mavjud uning kategoriyalarini biz asosan ikki tasifga bo'lib o'rganamiz ələb bular birinchisi estetikaning demak subyektiv kategoriyalari bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi estetikaning demak obyektiv kategoriyalari bo'lib hisoblanadi estetikaning subyektiv kategoriyalariga biz bevosita estetik ong estetik ideal estetik faoliyat badiiy ijod va boshqa bir qancha sohalarni kiritishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi estetikaning obyektiv kategoriyalariga demak e, biz quyidagilarni kiritamiz bularga go'zallik va xunuklik ulug'vorlik va tubanlik fojiaviylik va kulgililik mo'jizaviylik va hayolilik qiziqarlilik va zerikarlilik kabi demak o'ziga xos bo'lgan kategoriyalarni biz kiritishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi endi go'zallik kategoriyasiga to'xtaladigan bo'lsak estetikaning bosh boya aytib o'tganimizdek tadqiqot obyekti sifatida biz go'zallik kategoriyasini olib o'rganamiz go'zallik borasida juda qadimdan turli xil fikrlar bildirilgan bo'lib quyidagi demak slaydimizda bir qancha o'ziga xos bo'lgan mutafakkirlarning qarashlarini biz keltirib o'tamiz jumladan aflotinning fikriga ko'ra go'zallik bu g'oyalardan iborat g'oyaning g'oyasidir abu nasr farobiy aytadiki go'zallik bu turli musiqalar yaxshi xulq atvorga to'g'ri keladigan odamlar erishishga havas qiladigan narsalardir abu homid g'azzoliyga ko'ra esa har qanday go'zallik go'zallikni anglay olgan muhabbat obyektidir ibn sinoning fikricha go'zallikka muhabbat qo'yishning asosida ham aql ham hissiyot yotadi umar hayyom esa go'zallik barcha tillarda vasf etiladi va har qanday aqlga xush keladi degan qarashni ilgari suradi rus olimi chernishevskiy ta'biriga ko'ra go'zallik bu hayotdir ingliz olimi Bjork esa go'zallik hissi yoqimlilik tuyg'usiga bog'liq holda odamlarning birlashuviga ularda ijtimoiy axloqiy fazilatlarning shakllanishiga olib keladi degan fikrni ilgari suradi Immanuel kant go'zallik manfaatsiz maftunlikning muhabbatning ob'ektidir deya ta'riflaydi Schiller go'zallik hodisaga aylangan erkinlikdir deb aytadi Schopenhauer esa to bizga taalluqli emas ekan hamma narsa go'zal degan g'oyani ilgari suradi go'zallik ikki omil asosida vujudga keladi birinchisi inson tafakkuri mehnatining mahsuli natijasida yaratiladigan go'zallik bo'lib u aql ruh va hissiyot vositasida vujudga keladigan go'zallikdir ikkinchisi inson tafakkuridan tashqarida insonga bog'liq bo'lmagan holda yuzaga keladigan go'zallik bo'lib u makon va zamon doirasida amal qiladigan go'zallikdir jumladan tabiatdagi go'zallik purvuqor tog'lar cheksiz ummon bahorda gullagan daraxt tog'lardagi qip qizil gullayotgan demak e, lola qizg'aldoqlar bular bevosita insonning xohish irodasiga bog'liq bo'lmagan tabiatdagi go'zallikka misol bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi jamiyatimizning ming yillar davomida shakllanib kelayotgan xalqlarimizning o'ziga xos qadriyatlari esa bu bevosita inson tafakkuri natijasida va mehnat natijasida vujudga kelayotgan go'zallikka misol bo'lishini ko'rishimiz mumkin go'zallik tarkibidagi unsurlar bular tartiblilik moslik yaxlitlik uyg'unlik me'yor maqsadga muvofiqlik hamohanglik va mutanosiblikdir ana shular bilangina go'zallik o'zining haqiqiy maqomiga ega bo'lishini biz ko'rishimiz mumkindir estetikaning keyingi eng asosiy kategoriyalari bular ulug'vorlik kategoriyasi bo'lib hisoblanadi ulug'vorlik inson tafakkurida yuksak hayratlanish tuyg'ularini hosil qiluvchi narsa va hodisalar majmuidir ulug'vorlikning asosini miqdor ko'lam va hajm tashkil etadi go'zallik kabi ulug'vorlik tushunchasi ham tabiat jamiyat va inson bilan bog'liq bo'lib hisoblanadi demak biz ulug'vorlik kategoriyasini tabiatdagi ulug'vorlik san'atdagi ulug'vorlik va jamiyatdagi ulug'vorlikka ajratsak maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi jumladan tabiatdagi ulug'vorlik cheksiz osmon purviqor tog'lar yuksak cho'qqilar moviy dengizlar misolida ko'zga tashlanadi san'atdagi ulug'vorlikda esa u san'atning barcha turlari bilan xos bo'lib u san'atning asosiy mezoniy tushunchalaridan ham biri bo'lib hisoblanadi unda inson ijodkorligi bilan bog'liq jarayonda vujuga kelishini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi jumladan o'sha xalqimizning qadimiy afsonalardan biri bo'lgan shiroq afsonasiga agarda to'xtalib o'tadigan bo'lsak shiroq afsonasida biz kategoriyalarning o'zaro aloqadorligini fojiaviylik va ulug'vorlik kategoriyalarining o'zaro bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi jumladan shiroqning o'limi orqali insonlarda biz vatanparvarlik kayfiyatini shakllantirishimiz mumkin va boshqalarda ham shunga nisbatan qandaydir xohish ya'niki arastut ta'biri bilan aytganda ulug'vorlik san'atdagi ulug'vorlik orqali insonda katar ya'ni ruhiy forug'lantirish holati vujaga kelishini ko'rishimiz mumkin jamiyatdagi ulug'vorlik esa bu insoniy qadriyatlar qahramonlik jasorat xalqparvarlik bunyodkorlik tushunchalari bilan uyg'un holda amalga oshadi keyingi kategoriyamiz bu kulgililik kategoriyasi bo'lib hisoblanadi kulgililik kategoriyasini asosini hazil hajf yumor satira kabi tushunchalar e, tashkil etadi va ular o'ziga xos bo'lgan demak kulgililikning turlari sifatida ham e'tirof etilishini ko'rishimiz mumkin o'ziga xos bo'lgan kulgililik kategoriyasini janrlari ham mavjud bular komediya satira intermedia miniatura karikatura parodiya latifa lof va boshqa shunga o'xshash bir qancha demak kulgililik janrlari mavjud ekanligini biz ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi kulgililik kategoriyasining o'ziga xos bo'lgan ahamiyati shundan iboratki u jamiyatda ham forug'lantirishni ham jamiyatning o'ziga xos bo'lgan orzu istaklari qarashlari va dardini namoyon qilishda ham ushbu kategoriyadan keng foydalanilganligini ko'rishimiz mumkin jumladan turkiy xalqlarning ham o'ziga xos bo'lgan e, haj qahramonlari mavjud bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bular nasriddin afandi umrbek laqqi aldar ko'sa va boshqa shunday bir qancha satirik qahramonlarni ko'rishimiz mumkinki ular bevosita ana shunday qahramonlar orqali xalq o'zini dardini o'zini xohish istaklarini namoyon qiladi oddiygina misol qilib aytadigan bo'lsak buxoro amiri Nasriddin afandini bir necha marotaba o'limga mahkum qiladi va uni qatl ettiladi ammo shunday bo'lsa-da, har safar Nasriddin afandi qandaydir yo'llar bilan o'limdan qutulib qolaveradi nima uchunki oddiy avom xalq nasriddin afandining o'limini xohlamaydi chunki to u mavjud ekan to xalqning dardi mavjud ekan bunday satirik qahramonlar ham doim tirik bo'lib qolavergan demakki estetik kategoriyalar jamiyatda o'ziga xos bo'lgan tarbiyalovchi vazifani jamiyatda o'zining ruhiy forug'lantirish vazifalarini qolaversa estetik kategoriyalar insonlarda e, go'zal likka o'ziga xos bo'lgan tarbiyalovchi vazifalarni ham bajarishini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi shu nuqtai nazardan bugungi kunda ham estetika fani nihoyatda muhim ahamiyat kasb etishini ko'rishimiz mumkin texnokratik zamonda ya'niki e, nano texnologiyalar yangicha bioxususiyatlar avj olayotgan bu davrda ham o'ziga xos bo'lgan sog'lom turmush tarzi estetikasi qolaversa insonlar o'rtasidagi qadriyatlarni mustahkamlashga undovchi o'ziga xos bo'lgan estetik xususiyatlar ham bugungi kun uchun muhim ahamiyat kasb etishini ko'rishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi e'tiborlaringiz uchun katta rahmat